O'tgan asrning 38-yili qirg'inga nishon bo'lgan insonlar orasida bilimi, iste'dodi, vatanparvarligi jihatidan o'ta salohiyatli bo'lgan kishilar ko'p edi. Ulardan biri davlat va jamoat arbobi, publitsist, tilshunos olim, mashhur diplomat Nazir To'raqulov edi. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoilari bilan tanishtirishda davom etamiz. Turkiston matbuotida bir qancha maqolalar e'lon qilingan. Ijodiy faoliyati nihoyatda rang-barang bo'lgan Nazir To'raqulov sobiq ittifoqning Saudiya Arabistondagi muxtor elchisi bo'lgan. Ammo shunday mas'uliyatli lavozimda ishlagan inson bir kechada xalq dushmaniga aylandi. Xo'sh, Nazir To'raqulov kim edi? Nega undan voz kechishdi? Ko'rsatuvimiz davomida bu savolga javob topamiz. Nazir To'raqulov 1892-yil oktyabr oyida Qo'qon shahrining Kalvak mahallasida dunyoga kelgan. Otasi To'raqul hoji Buxoro madrasasida o'qigan. Ayni paytda yirik paxta savdogari edi. U arab, fors, rus tillarini o'z otasidan o'rgandi. 10 yoshidan Abduvahob Ibodiyning yangi usul jadid maktabida o'qib, otasining do'sti Ashurali Zohiriyga shogird sifatida qatnay boshladi. Nazir To'raqulov 1905-1909 yillarda rus tuzem maktabida tahsil oldi. Qo'qondagi 8 sinfli real bilim yurtini tugatib, 1913 yildan oliy ta'limni Moskvada kommersiya institutida davom ettiradi. Nazir To'raqulov 1916 yilda Birinchi jahon urushi boshlangan paytda, endi biz bilamiz 1914 yil Birinchi jahon urushi boshlangan, lekin ayni tig'iz payt kelgan o'sha 1916 yillarda u 3-chi kurs talabasi bo'lgan, ya'ni 3-chi kurs talabalari bilan bir qatorda G'arbiy frontga yo'naltirilgan. Va aynan mana shu jarayonda Nazir To'raqulovni siyosat maydoniga kirib kelish jarayoni boshlanadi. Ya'ni bu narsani biz bejiz aytayotganimiz yo'q, ya'ni o'sha paytda 1916 yilda talabalar va o'qituvchilardan iborat bo'lgan, ya'ni inqilobiy kayfiyatdagi bo'lgan mana shu o'qituvchi talabalar bilan bir qatorda Nazir To'raqulov ham Minskda tuzilgan Erkin dala maxfiy tashkilotiga a'zo bo'lib kiradi. Va o'sha 1917 yilda u so'l eserlar tashkilotiga a'zo bo'lib kiradi. Va 1917 yilda Moskvadagi u kommersiya institutini imtiyozli, ya'ni qizil diplomini ham bitirgandan so'ng o'zini ona yurti Qo'qonga qaytib keladi 1917 yili. Va Qo'qonga qaytib kelgandan so'ng u Qo'qon ijroiy qo'mitasini kotibi va so'l eserlar partiyasining rayosatini a'zosi sifatida o'zini faol o'sha paytdagi siyosiy jarayonda o'zini ishlarini, faoliyatini davom ettiradi. Va mana shu davrlarni biz nazardan bir
kechiradigan bo'lsak, aynan 17-yildan keyingi davrlar, bu o'sha 27-28-noyabrlar Qo'qonda Turkiston muxtoriyati davlatini o'rnatilishi, avtonomiyasini va shu bilan qatorda Alash O'rda faoliyati jarayonlariga biz nihoyat darajada diqqat bilan, e'tibor bilan qaradik, ya'ni Nazir To'raqulovni mana shu tashkilotlarda ham, mana shu paydo bo'lgan davlatlarda ham uni faoliyati qanday bo'ldi degan masalalarga, lekin biz hali bu masalalarga yetib borganimiz yo'q. Ya'ni uni shu davrdagi bu ikkita tashkil qilingan, deylik, o'sha hukumatda qanday vazifalarni bajargani, qanaqa yordamni tilganliklar to'g'risida bizda ma'lumotlar yetarli darajada emas. 1942-yilning 3-avgustida Sultan Saydalining so'roq bayonnomasida u kishining aytishicha 1918-yilning martida Qo'qon muxtoriyati tormor keltirilgandan so'ng bolsheviklarga qarshi bir siyosiy kuchni tashkil etish maqsadida Turkiston taraqqiyparvarlari so'l eserlar partiyasi bilan bir siyosiy hamkorlikka kelishadilar. Qisqa muddatda Turkistondagi ko'plab taraqqiyparvarlar so'l eserlar partiyasiga kiradi. Biroq ozgina vaqt o'tmasdan so'l eserlarning o'sha kelishuv shartlariga rioya qilmasligi ma'lum bo'ladi. Ayniqsa Turkistonga muxtoriyat berish masalasini ular rad etganidan so'ng deydi Saydalin, juda ko'plab taraqqiyparvarlar bu partiyadan chiqib ketdilar deydi. Biz chiqqanimizdan keyin deydi, bu ancha oldindan so'l eserlar partiyasi a'zosi bo'lgan Nazir To'raqulov ham, Hodi Fayziylar ham so'l eserlar partiyasini tark etdi deydi. Bu 18-yilning aprel oyiga kelib esa siyosiy maqsadlar bilan taraqqiyparvarlarning bir qismi kompartiyaga kira boshlaganini eslaydi. Bu shu narsani aniqlik kiritadiki, bu suhbat jarayonida Nazir To'raqulov albatta Turkiston muxtoriyati davrida Qo'qonda bo'lgan va uning tadbirlarida faol ishtirok etgan. Qo'qon muxtoriyati qonga botirilgan kunlarda esa chekinishga, bir muddat qochib yurishga va so'ng Toshkentga kelib Munavvar qori Abdurashidxonov rahbarligidagi taraqqiyparvarlarga kelib qo'shiladi va ma'rif sohasida ish boshlagan edi. 1918-yilning boshida Toshkentga kelgan Nazir To'raqulov dastlab ma'rif sohasida ish boshlagan. Toshkent ma'rif shurosi sarkotibi Salimxon Tillaxonov rahbarligida Munavvar qori, Fitrat, Murodxo'ja Solihxo'ja o'g'li, Tuzel Jonboyevlar bilan birga u ham o'lkada milliy ta'limni rivojlantirish ishiga jalb etiladi. Xalq Dorulfuni jurnalini boshqa bir xabaridan ma'lum bo'lishicha, shu 1918-yilning 14-iyulidan 25-iyulgacha bo'lgan davrda Turkiston o'lkasida musulmon ma'ruf qurultoyini chaqirish to'g'risidagi xabarnomaga ko'zimiz tushadi. Mana shu xabarnomaga qaraganda, mana shu komissiyani raisi etib Nazir To'raqulov tayinlanganligini va unga sarkotib qilib esa G'ozi Yunus tayinlanganligi to'g'risidagi ma'lumotni ko'rishimiz mumkin. Aynan mana shu davrlarda Nazir To'raqulovni shu o'zbek milliy taraqqiyparvarlari, milliy ziyolilari bilan bo'lgan do'stlik rishtalari, aloqalari nihoyat darajada mustahkamlana boshlaydi. Bu esa uni umrining oxirigacha davom etadi. Yana bir qiziqarli ma'lumotlar shundan iboratki, mana shu 18-yil davrlarini biz siyosiy maydondagi bo'layotgan jarayonlarni kuzatadigan bo'lsak, Nazir To'raqulov Toshkentni jadid taraqqiyparvarlari bilan bir qatorda mustabid sovet tuzumini, o'sha qizil imperiyachi siyosatiga qarshi juda qattiq kurashga bel bog'laganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu nima narsadan bizda namoyon bo'ladiki, ya'ni bu o'sha bolshevizm tuzumiga qarshi uni olib borayotgan, noto'g'ri siyosatiga qarshi olib borayotgan kurashda o'zga kuchlardan ham, o'zga mamlakatlardan ham foydalangan holda bolsheviklar tuzumiga qarshi kurash jarayonlarida Nazir To'raqulovni mana shu jadid taraqqiyparvarlari bilan olib borilgan faoliyatiga biz e'tibor berganimizda, o'sha paytdagi Chor hukumatini sobiq polkovnigi bo'lgan Hashan Gerey Jangirovich, ya'ni polkovnikni o'sha 1937-yil 9-oktyabrda bergan ma'lumotiga qaraganda, Toshkentlik boy Musoboyev
shu rus hamkorlarini yordami bilan bir qatorda ingliz josusi hisoblangan polkovnik Bevi bilan uchrashganligini to'g'risida ma'lumot beradi va uni prikazchigi bo'lgan Nabig'anixonov o'sha paytda ko'zga ko'ringan tarixiy parvonlarimizdan biri bo'lgan Minovar qori Abdurashidxonov, Sadulla Tursunxo'jayev va Nazir To'raqulovning ham familiyasini keltiradiki, ismi sharifini, ya'ni Toshkentda polkovnik Beyli bilan uchrashganligini, lekin bu uchrashuv oxirigacha yetkazilmaganligi va ba'zi bir sabablarga ko'ra muzokaralar to'xtatib qolganligi to'g'risida o'zini ma'lumotlarini beradi. U ayniqsa Farg'ona vodiysini tiklash va xalq xo'jaligini izga solish jarayonida Nazir To'raqulovni salohiyati va uni iqtidori, uni haqiqatda ham rahbarlik salohiyati ko'rinadi va juda katta o'zini xizmatini ayamasdan deylik mana shu butun bir Turkiston o'lkasini rivojlanishida katta o'zini hissasini qo'shdi. Albatta mana shu 18-20 yillarda bu olib borayotgan faoliyati natijasida u siyosiy maydonda deylik o'sha Turkistonni eng yetakchi rahbarlardan biriga aylana boshlaydi. Hattoki Sovet hukumatining o'zi ham uni deylik mana shunday yetakchilardan biri ekanligini tan oladi va buni natijasida birin-ketin u katta bir lavozimlarda faoliyat ko'rsata boshlaydi. U 1919 yillarda dastlab mana shu Turk komissiyasi tarkibida xalq ma'rifi masalalarini o'rganish bo'yicha komissiyani a'zosi bo'lgan bo'lsa, 1920 yilning 19 aprelida esa 28 yoshida e'tibor bering, u Turkiston ma'rif xalq komissari lavozimiga ko'tariladi. Demak, uni qanday bir buyuk yetakchilardan biri ekanligini biz mana shu misol orqali ham ko'rishimiz mumkin. Mana biz bilamizki, Turkistonda Sovet hokimiyatini o'rnatilishida asosiy rol o'ynagan bu Mikhail Frunze, Kuybishevlarni bilamiz. Mana shu Kuybishev hattoki Nazir To'raqulov to'g'risida Leninga ham axborot beradi. Ya'ni mana shu Turkistonda yosh, iqtidorli turkistonlik Nazir To'raqulov degan yigit borligini va uni nihoyat darajada bilimi, iqtidori, salohiyati to'g'risida o'zini fikrini aytgandan so'ng o'sha paytda proletar dohiysi bo'lgan Vladimir Ilyich Leninni o'zi Nazir To'raqulovni Moskvaga chaqirtiradi. Va Moskvada Nazir To'raqulov Vladimir Ulyanov bilan, ya'ni Lenin bilan Kremlda uchrashadi. Va Nazir To'raqulov kirib kelishi bilan unga Lenin inglizcha muloqot qila boshlaydi u bilan. Undan so'ng fransuz tiliga o'tadi. Nazir To'raqulov esa ham ingliz tilida, ham fransuz tilida umuman bemalol gaplashayotganini ko'rgandan so'ng, endi qani bir uni men lol qoldiray deb Lenin u Karl Marksdan iqtibos keltirganda, yana Nazir To'raqulov u nemis tilida, sof nemis tilida umuman gaplashgandan keyin Nazir To'raqulovga Leninni o'zi o'sha 20-chi yillarda tan berib yuboradi. Haqiqatda ham Nazir To'raqulov har tomonlama deylik bilimga, salohiyatga, iqtidorga ega bo'lgan turkistonlik ajoyib mana shunday bizni daholarimizdan biri bo'lgan edi. Shu o'rinda Nazir To'raqulovning Turkiston matbuotidagi publitsistik merosi haqida alohida to'xtalib o'tsak, shubhasiz uning jurnalistik mahoratini shakllanishida Turkiston milliy jadid matbuotining o'rni katta bo'lgan. Shuning uchun ham uning publitsistik merosida ma'rif, fan, madaniyat va adabiyot bilan bog'liq materiallar ko'pchilikni tashkil etadi. Nazir To'raqulovning publitsistik merosi nihoyatda katta va xilma-xildir. Turkiston matbuotidagi ilk chiqishlarini biz Turkiston xalq dorilfununining nashr afkori bo'lgan Xalq dorilfununi jurnalda bosilgan uning Darvish imzosi ostidagi muncha sokin nega xomush she'ri orqali bilamiz. Bu she'rda muallif Lola ismli qiz bilan onasi o'rtasidagi munozara ustiga qurilgan. She'rda Lola o'zini onasiga murojaat qilib, o'sha Toshkentda yurgan bir darvish qiyofasidagi insonlarning kim ekanligini so'raydi va shunday ta'riflaydi. Muncha sokin, nega xomush bu insonlar har zamon, qayda ko'rsam, uchratsam darvish kabi bemakon, ustlari iflos va yirtiq, yurishlari benavo, na ayanchlik, na ayanchlik,
bu hayoti benavo. Boshqalarcha kulmas ular, boshqalarcha o'ylamas. Muncha sokin, nega xomush bu kishilar har zamon. Qayda ko'rsam, uchratsam, darvish kabi bemakon, ustlari iflos va yirtiq, yurishlari beparvo. Na ayanchlik, na ayanchlik, bu hayoti benavo. Boshqalarcha kulmas ular, boshqalarcha o'ynamas. Fikrlari hech anglanmas, boshqalarcha o'ylamas. Qazo kunlar kelsa birdan, boshqalarcha kuyinmas. O'zlaricha baxtli bo'lsa, boshqalarcha suyunmas. Bu onani bunga javobi ham o'ziga xos bo'lgan, ya'ni o'sha vatandan ayro tushgan va istiqlol deb jonlarini fido qilgan bu insonlarni oftoblar deb tanishtiradi. Ya'ni zanjirlarni kesmak uchun kelgan sohib xitoblarni, miskin al-ziyoyi arzni tanvir etgan oftoblarni, zanjirlarini shaqirdatib etsalar tal'in va doshnom, buyuk sohib xurujlarni, oftoblarni ehtirom. Ya'niki o'sha vatan erki ozodligi yo'lida jonlarini fido qilgan bu insonlarni, demak, o'z elining arslon farzandlari deb, oftoblari deb ta'riflaydi. Nazir To'raqulov 1918-yil Qo'qonda Xalq gazeta, 1919-yil Yangi Sharq jurnallarining chiqishida rahbarlik qildi. 1920-yildan Ishtirokiyun gazetasining, 1922-yildan Inqilob jurnalining muharriri bo'ldi. Haqiqat, bilim o'chog'i jurnallarining nashr etilishiga ko'makdosh bo'ldi. Ayni paytda uning o'zi ham mahalliy vaqtli matbuotda tinimsiz maqolalar bilan ishtirok etdi. Yana bir Farg'ona gazetasida bosilgan uning Omon bo'lsin Farg'ona degan she'ri ham bor. Unda o'sha muallif Sher Muhammadbekning o'sha sadri azami, ya'ni mas'ul kotibi bo'lgan Abduboq tilidan yozadi. Garchi she'r bir bolshevikcha ruh bilan qanaqadir bir shavq bilan yozilgan bo'lsa ham, uning ma'nosida, uning tagzaminida o'sha Turkistonning farzandlarining, demak, johillikdan, o'sha o'zaro og'iz birlikning yo'qligidan noliydi va bu holatlarni, demak, Farg'onani ozodligi uchun, omonligi uchun qilinayotgan, demak, harakatda har bir insondan bir zakiylikni talab qilishi haqidagi ikkinchi ma'noni biz anglashimiz mumkin. Nazir To'raqulov Inqilob jurnalining 1-4 sonlariga bosh muharrirlik qildi. Mazkur jurnal sahifalarida ham o'z davrining o'ta muhim va o'ta dolzarb muammolariga bag'ishlangan qator maqolalari chop etilgan. Jumladan uning Turkistonda hozirgi siyosiy ahvol maqolasida Rijskiy kurier gazetasida bosilgan xabar haqida o'z mulohazalarini bayon qiladi. Muallif Turkistonda yuzaga kelgan og'ir ahvolning sabablarini tahlil etadi. Nazir To'raqulovning merosi juda katta. Shulardan bir guruh maqolalari borki, bular uning jahon siyosati bilan bog'liq yoki bo'lmasa o'sha zamondagi geopolitika bilan bog'liq bilimlarining juda yuksak ekanligini ko'rsatadi. Farg'ona gazetasida bosilgan va keyinchalik o'sha Inqilob jurnalida kengroq bosilgan Kosa sindi maqolasi. Maqola Yunon-Turk urushlariga, urushining sabablariga bag'ishlanadi. Unda aytadiki, bu buyuk Yunoniston g'oyasi ham aslida Yunonistonning emas, London City'da o'tirgan bankirlarning va Lloyd George'ning ko'proq manfaatini ifodalaydi dedi. Bu yerda Yunonlar bilan Turklar urushayotgani yo'q, aksincha Yevropaning mustamlakachi mamlakatlari o'z manfaatlari nuqtai nazardan kelib chiqib, sharqqa bir ta'sir ko'rsatayotganligini o'quvchiga yetkazib bermoqchi bo'ladi. Bu yo'nalishdagi maqolalar ham bir qator, jumladan o'sha Bahri Muhit Atlasdan Bahri Muhit Kabirgacha. Bu maqola ham juda katta maqola va ayni paytda o'sha G'oziy deb o'sha paytda ta'riflangan o'sha Abdul Qodirlarni, Mustafa Kamol Otaturklarni, sharqda yangi bir, demak, istiqlol uchun, erk uchun katta bir kuchlar, siyosiy ham harbiy qudratga ega bo'lgan bir insonlar shakllanayotganidan umidlanadi va sharqning albatta mustamlaka zulmidan ozod bo'lish haqida orzu qiladi. Yana bir maqolasi borki, bu bir nutq haqida. Bu maqola ham Oqchoraning o'sha Istanbuldagi nutqiga bag'ishlangan va u yerda Sho'ron mamlakatining go'yoki Yevropaga bir
insoniy g'oyalarni bir nomustamlaka bir fikrlarni ilgari surayotganday qilib ko'rsatib, tashqi siyosatda o'zini oq qilib ko'rsatayotganligini fosh etadi. Ya'ni o'sha sho'rolarning Turkistonda amalga oshirayotgan qonli qizil imperiyachilik siyosatini demak bu maqolasi bilan ko'rsatib beradi. Bundan tashqari xalqaro ahvol nomidagi bir nechta maqolalari bor. Ularda ham sharqda kechayotgan jarayonlar. Boshqa yozuvchilardan Nazir To'raqulovning farqi uning o'zining fors, arab manbalarini yaxshi bilganligi uchun, bevosita o'qiy olganligi uchun va o'ziga qiziq bo'lgan sharq temasi Nazir To'raqulovning demak publitsistikadagi asosiy bir yo'nalishi edi. Nazir To'raqulov o'zining o'tkir satira va yumorga boy bo'lgan hazillarini ob namak, namak ob, ob shur imzolari bilan yozadi. Nazir To'raqulovning avvalo tili nihoyatda tushunarli. O'z zamonasi uchun ham, bugun uchun ham, o'quvchi uchun demak butun o'rta turk tilida yozadi. Ya'ni uni o'qish uchun Ozarbayjon, qozoq, qirg'iz yoki o'zbek hamma tatar millatiga mansub insonlar uchun tushunarli bir tilda yozishga harakat qilgan. Yana bir jihati o'sha Moskvada ishlab yurgan paytlarida ham, ya'ni o'sha yangi turk alifbosi deydi, latin alifbosiga o'tishga rahbarlik qilayotgan paytlarida ham Turkiston matbuotidan uzoqlashmadi. Endi bu maqolalarning ilmiy ahamiyati shundaki, o'sha 20-30 yillar sho'rolar davrini o'rganayotganda bir ilmiy manba sifatida ham ulardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Nazir To'raqulovning matbuotdagi chiqishlarini qayta o'rganish ilmiy ahamiyatga molik deb hisoblaymiz va ilmiy muomalaga kiritishning ham o'sha davrni to'liqroq siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy hayotini o'rganishimizda ahamiyati katta. Nazir To'raqulov 1922 yil 8-oktyabrdan Moskvada ishlay boshladi. U 1922-1928 yillarda Sharq xalqlari markaziy nashriyotida boshqaruv raisi, Butun ittifoq sharqshunoslar ilmiy assotsiatsiyasi prezidiumi a'zosi, Sharq xalqlari instituti rektori o'rinbosari vazifalarini bajardi. U o'zini yetakchi ma'rifatparvar, noshir, muharrir va tilshunos olim sifatida namoyon etdi. Uning rahbarligida 50 dan ortiq millatlar tilida Markaz Nashr 60 milliondan ortiq adadda o'quv, ilmiy ommabop, siyosiy, badiiy adabiyotlar, publitsistika, uslubiy qo'llanmalar chiqarildi. 1928 yilga kelib Markaz Nashr 12 tilda, ya'ni 21 ta davriy nashrni chop etishni yo'lga qo'yiladi. Mana shu davrlarda e'tibor beradigan bo'lsak, Nazir To'raqulov o'zbek, qozoq, qirg'iz, ozarbayjon, tatar, qoraqalpoq, tojik tillarida mukammal masalan deylik suhbatla olishi bilan bir qatorda, ya'ni ravon gapira olishi bilan bir qatorda u arab, fors, rus, ingliz, fransuz va hattoki yahudiy va xitoy tillarida ham bemalol ravon suhbatlasha olganligi to'g'risida bizda ma'lumotlar bor. Demak, mana shu yoshlik davridan boshlab tilga bo'lgan qiziqishi va uni ayniqsa o'sha Moskvada kommersiya institutida o'qib yurgan paytlarida deylik, mana shunday bir dunyoviy dunyoda eng ko'p gapiriladigan masalan deylik tillarni egallashi uni keyingi masalan deylik hayotida, keyingi masalan deylik rahbarlik lavozimlarida juda ham masalan deylik asqotganligi to'g'risida bizda ma'lumotlar bor. Mana shu 1923 yildan 1928 yilgacha bo'lgan davrda yangi turk alifbosini yaratish komissiyasini hattoki raisi bo'ldi. 1926 yilda Butun ittifoq turkologiya konferensiyasi bo'lib o'tadi va ana shu 1926 yilda Bakuda bo'lib o'tgan turkologiya konferensiyasida ham Nazir To'raqulov qatnashib, mana shu yangi turk alifbosi bo'lgan, ya'ni
arab imlosidan lotin alifbosiga o'tkazilishida ham deylik Nazir To'raqulovni xizmati nihoyatda katta bo'ldi. Chunki mana shu 20-30 yillarda Nazir To'raqulov nafaqat masalan deylik u diplomat yoki bo'lmasam deylik rahbar deylik balki tushunos olim sifatida ham ko'zga tanilgan eng yirik deylik masalan deylik olimlarimizdan biri bo'lgan edi. Eng diqqatga sazovor tomoni mana shu turkistonlik bizni Nazir To'raqulov 1925 va 1927 yillarda Moskvadagi o'sha nashriyot bo'limini raisi bo'ldi. Butun markaziy nashriyotni raisi lavozimida ishladi. Mana shu lavozimda ishlayotgan paytda Alixon Bukeynov yoki Bukeyxonov yoki bo'lmasam deylik o'sha paytda ko'zga ko'ringan yana bir turkshunoslardan, olimlardan biri bo'lgan Fotih Karimiy va ayniqsa deylik mana shu 25-27 yillar davomida deylik Moskvada o'zini talabalik deylik o'qishini davom ettirayotgan bizni yoshlarimizdan bo'lgan Nabi Rasulov, Naim Said, Shokir Sulaymonlarni ham o'zini atrofida yig'a bildi. 1928 yil 36 yoshida Nazir To'raqulov diplomat sifatida tanlandi. O'sha yillar uchun bu yoshda bunaqa mas'uliyatli lavozimga yoshlarni qo'yish kamdan-kam hollardagina amalga oshirilar edi. U rus, arab, fors, fransuz, nemis tillarini mukammal bilar edi. Nazir To'raqulov 1928-1936 yillarda SSRning Saudiya Arabistoni qirolligidagi muxtor elchisi bo'ldi. 1936 yilda Nazir To'raqulov Moskvaga chaqirtirib olinadi va Moskvaga chaqirtirib olingandan so'ng 1936 yildan 1937 yilgacha bo'lgan paytda SSR Millatlar Soveti qoshidagi Til va Imlo institutida o'zini faoliyatini olib boradi. Lekin mana shu faoliyatini olib borayotgan paytda mashhur katta qirg'in jarayonlari boshlangan paytda eng dastlabki bizning milliy ziyolilarimizdan biri bo'lgan Nazir To'raqulov 1937 yil 15 iyulda qamoqqa olingandan keyin olib borilgan azob uqubatlar, uni urish, tepishi, undan uni savatlab turg'izib qo'yishi natijasida Sovet hukumatı uni bo'yniga o'sha paytdagi eng katta modalardan biri bo'lgan mana shu katta qirg'in davrida 58-1 RSFSR jinoyat kodeksini modalardan biri 58-8 va 58-11 modalarini qo'yadi. Ya'ni vatan xoini o'sha SSRda u davlat to'ntarishini amalga oshirmoqchi bo'lgan degan mana shunaqangi qip-qizil tuhmatdan iborat bo'lgan ayblarni qo'yib 1937 yilning 3-oktyabrida shu davrdagi eng oliy jazoni chiqaruvchi harbiy kollegiya sudini deylik shu qarori bilan otuvga hukm qilindi. O'zi qadrlagan va hurmat qilgan Nazir To'raqulovning ayanchli qismati haqidagi dahshatli xabar Saudiya qiroli Abdul Aziz Al Saudning kuchli ta'assufiga sabab bo'ldi. U Sovet hukumatiga diplomatik yo'l bilan o'z mamlakatida boshqa Sovet vakilini ko'rishni istamasligini ma'lum qiladi. Shu voqeadan so'ng ikki davlat o'rtasidagi aloqalar butunlay to'xtatiladi. Faqat 1990 yil 17 yanvarga kelibgina Saudiya Arabistoni va Rossiya o'rtasidagi diplomatik aloqalar tiklandi. O'zbek xalqining taraqqiyparvar vakili Nazir To'raqulovning voyaga yetgan hovlisi.
Haqiqiy ona o'z jigarbandi bo'lmasa ham begona farzand uchun qayg'uradi. Lekin sobiq shurolar tuzumi xalqlar uchun panoh bo'la olmadi. Ulardan ayovsiz voz kechdi. Katta qirg'inlar uyushtirdi. Nazir To'raqulov ana shunday munosabat qurboni bo'ldi. Ona yurt hech qachon o'z millat fidoilarini unutmaydi. Omon bo'ling.